Muhtaram muhlisler, siz Özbekistan'ın barcha hudududa 30 gün amal kıladigan megabayt kodlarını xarid qilishingiz mümkün. Ekrandagi rasmlarni screenshot qilgan holda mazkur xizmatlardan foydalaning. Qaytgancha xarid qilingan internet toplamingiz 30 kunda tugamagan bo'lsa, yana xohlagan megabaytni yoqib, qoldiq megabaytga qo'shilib, takror cho'zilishi mümkün. Kodlarni xarid qilish uchun hisobingizda ko'rsatilgan summadan kamida 1000 so'm ortiq bo'lishi kerak. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgidek o'zining siz umuman kutmagan ammo barcha uchun qiziqarli bo'lgan tarixiy ma'lumotlar ila siz sevgan ardog'ingizdagi kanal turfa olam. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga mavzudan anglaganingizdek, Rossiya imperatrisasi Yekaterina 2-ni ot bilan bog'liq bo'lgan fojiaviy hikoyasi haqidagi ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. 1729-yilning 2-may kuni Prussiya qirolligining Stettin shahrida knyaz Kristian August Angalzer Bitski oilasida dunyoga kelgan Yekaterina 2 haqida turfa olam shu kunga qadar bir emas, o'zining bir necha roliklarida ma'lumot berib o'tgan, buni bilasiz. Shuningdek biz Yekaterina 2 va uning 21 nafar o'ynashi nomli roligimizda bu asli kelib chiqishi, suv qo'shilmagan nemislarga borib taqaladigan o'yim tillaning umri davomida o'sha davr tarixchilariga ma'lum bo'lgan o'ynashlari to'g'risida ham aniq faktlar keltirib o'tganmiz. Biroq biz hali tarixda imperatrisaning tarjimai holida qolib ketgan ot mavzusiga qo'l urmagandik. Bugun shu mavzuni o'zimizning aniqroq turfa olam uslubida tarixiy faktlar bilan yoritishga harakat qilamiz. Demak, boshladik. Rossiyada bugungi kunda o'quvchilarga va yosh avlodga o'qitiladigan tarixda Rossiya imperatrisasi Yekaterina 2-ning o'limi quyidagicha bayon qilingan. Diqqat bilan eshiting. 1796-yilning 16-noyabr kuni Yekaterina xon ertalab har kungiday soat 7 turib o'zining yotoqxonasidagi hojatxonaga kiradi. Buni rus tarixchilari hozirda Yekaterina ertalab turib garderobga kirdi deb yozadi. Xullas, 7:00 da hojatxonaga kiradi va u yerda ko'p qolib ketadi. Bu kunlarda, ya'ni 1796-yilda Yekaterinaning kamerdineri Ivan Tulpin degan kishi bo'ladi. Ivan Tulpinni keyinchalik saroy amaldorlariga bergan ko'rsatmasiga ko'ra, Yekaterina hech qachon hojatxonada 10 daqiqa qolib ketgan emas. Kamerdiner Tulpin oldiniga imperatrisani Ermitajda sayr qilishga ketdi deb o'ylagan. Bundan kelib chiqadiki, uning hojatxonasida kirish va chiqish eshiklari bir emas, ikkita bo'lgan. Tulpin imperatrisani ketganiga ishonch hosil qilish uchun uning kiyimlari turadigan shkafni ko'zdan kechirishga qaror qiladi. Ammo u Yekaterinaning shkafidan hech bir kiyim olinmaganini ko'rib, imperatrisa hojatxonasiga kiradi. Kamerdiner Ivan Tulpinning bergan ko'rsatmasiga ko'ra, kamerdiner kirgan paytda Yekaterina 2 ko'zlari ochiq, hushsiz holda yerda yotgan. Keyin u tabiiyki darhol saroydagi barchaga xabar bergan. Buni qarangki, xizmatkor Tulpinning gapiga ko'ra, o'shanda imperatrisani ko'tarishga 2 odamning kuchi yetgan emas. So'ng ko'pchilik bo'lib uni yotog'iga qo'yishadi. Oradan hech qancha vaqt o'tmasdan Yekaterinaning ingliz shifokori John Samuel Rogerson yetib keladi va u birinchi yordamni ko'rsatadi. Biroq bu paytda uning tana harorati juda ko'tarilib ketgan va shaxsiy shifokori Rogersonni ko'rsatgan yordamlari natija bermayotgan edi. Imperatrisa hushidan ketib yotib qolgandan bir kun o'tib, aniq sanalarda 1796-yilning 17-noyabr kuni ertalabki soat 9:00 bu olam bilan o'sha yotgan to'shagida vidolashadi. Bu aytgan ma'lumotlarimiz, shuni unutmangki, rasmiy va isbotlangan ma'lumot hisoblanib, bugungi kunda Rossiya tarixi bo'yicha barcha ta'lim maskanlarida yoshlarga mana shu biz keltirgan voqea o'qitiladi. Ammo Yekaterina 2-ning o'limi bilan bog'liq boshqa bir tarixiy fakt ham bor.
Bu fakt evvelgesiden köre kengroq ve köprok tarqalgan bo'lib, ko'pchilik Rossiya tarixi bo'yicha mutaxassislari aynan shu faktni Yekaterina II'ning o'limi to'g'risidagi aniq va sof tarix deb qabul qiladi. Endi bu kishini hayron qoldiradigan faktni o'zini aytamiz. Rossiya imperiyasining tarkibiga kirgan Varshava guberniyasida 1849-yilning 19-noyabr kuni tug'ilgan polshalik tarixchi Kazimir Valishevskiyning 1893-yilda Parijda fransuz tilida Yekaterina II imperatrisa nomli asarlari chop qilingan. Bu asarlar 1912-yilda esa Moskvada ham rus tilida nashrdan chiqqan. Kazimir Valishevskiyning o'sha fransuz tilidagi Yekaterina asarida diqqat qiling, imperatritsani erkaklarga, umuman olganda insonlarga qanoat qilmay, hayvonlar bilan jinsiy aloqa qila boshlagani va aynan uning ot bilan jinsiy aloqa qilgandan so'ng ichki organlari qayta tiklanmaydigan darajada jarohat olib, itlarcha o'lim topgan yozilgan. Polshalik tarixchi Kazimir Valishevskiyning nomi xuddi shu biz keltirgan ma'lumotlar qayd qilingan asaridan keyin butun Yevropada mashhur bo'lib ketadi. Kazimir Valishevskiyning yozishiga ko'ra, Yekaterina Peterburgda maxsus o'zining shaytoniy jinsiy o'yinlari uchun Tsarskoye Selo'da Gatchina qasrida bir xona qurdiradi. Bu xonaga Yekaterina II o'zining hamma o'yinchoqlarini ham olib borgan emas. Kazimir Valishevskiy yozganlariga ishonadigan bo'lsak, u yerga kirib, imperatritsa bilan yostiq otishgan eng so'nggi kishi bu 22 yoshli Platon Zubov hisoblanadi. Platon Zubov bilan yotoqxonada yurishni boshlaganda esa Rossiya imperatritsasi Yekaterina II 60 yoshda bo'lgan. Shu kunga qadar rus vatanparvar tarixchilari bizning malikamiz unday emas, bunday xonaning o'zi bo'lgan emas deb butun dunyoni ishontirish uchun yuzlab asarlar yozganiga qaramay, haligi ishqiy o'yinlar uchun maxsus barpo qilingan xonaning borligi 2017-yilda fakti bilan isbotlandi. Sababi o'sha yili aniq sanalarda 2017-yilning 6-iyun kuni dunyoga mashhur Sotheby's auksionida Yekaterina II'ning haligi xonasidagi e'tibor bering, faqat erkaklar va ayollarning jinsiy a'zolari aks ettirilib, o'yib ishlangan naqshli stol sotuvga qo'yiladi va u juda qimmat narxda shunday narsalarning kolleksioneri tomonidan sotib olinadi. Kazimir Valishevskiyning asaridagi Yekaterinaning ot o'yini ham aynan mana shu xonada yuz bergan. Kamerdiner, ya'ni xizmatkor tulpinni Yekaterina II o'z yotog'ida jon berdi degan gap to'g'ri. Biroq yevropalik va amerikalik tarixchilarning fikriga ko'ra, kamerdiner tulpinning boshida aytgan gaplari tarixiy qo'lyozmalarda o'zgartirilgan. Ya'ni u ot bilan bo'lgan sen kuchlimi yoki menmi bellashuvdan keyin faqatgina o'lish uchungina yotog'iga bir necha kishi yordamida ko'tarib yotqizilgan. Kamerdinerni bu paytda unga shifokor Rogersonni ko'rsatgan yordamlari natija bermadi degani ham to'g'ri. Negaki shifokor Rogerson Yekaterina II'ning ichki organlarini ot o'yinidan keyin ko'rib qayta tiklanmasligiga va qonni to'xtatib bo'lmasligiga 1000% ishonch hosil qilgan. Xuddi mana shuning uchun ham Yekaterina II yotog'iga ko'tarib o'tkazilgandan so'ng darhol imperatritsaning o'g'li Pavelga onang naragi dunyoga chipta oldi, tez yetib kel deb maktub yuborishgan. Bu masalaning, ya'ni Yekaterina II'ning o'limidagi otni roliga ruslardan boshqa barcha mamlakat tarixchilarining ishonishiga bir fakt bor. Buni inkor ham qilib bo'lmaydi. Ruslarga tegib o'tadigan joyi bo'lmasa ham, asli nemis bo'lgan Yekaterina bu mamlakatni 34 yil boshqargan va u shu 34 yil ichida hali butun xalqqa va o'sha davr tarixchilariga ma'lum bo'lgan 21 yoki 23 ta erkakni almashtirib ulgurgan. Qo'sh, nima uchun bu erkaklar soni shuncha ko'p? Bu hali ma'lum bo'lgani. Mavzuga xulosa o'rnida esa asli kelib chiqishi nemis bo'lgan rus tarixchisi Aleksandr Bricknerning imperatritsa o'limi haqidagi gaplarini keltiramiz.
Yekaterina'nı ot öldürdü degen Kazimir Volishevski undan salkam bir asır keyin yaşagan va u bu gaplarni Rossiyanın müstamlakası bo'lgan yurtta yani Polşada yaşagani uchun nafrat bilan yozgan bo'lishi ham mumkin. Lekin nima uchundir o'sha davrning Rossiyalik hukmdorlari va tarixchilari Kazimir Volishevskiga raddiya bildirmagan. Yetmaganday uning bu gaplari yozilgan asarlari 1912-yilda Moskvada ham chop qilingan. Demak, Kazimir Volishevski keltirgan imperatritsa va ot voqeasida oz bo'lsa-da haqiqat bor. Umid qilamizki, mavzuni Everestga chiqarib bayon qila oldik. Turfa olamda qoling. Siz bilmagan, biroq bilishni istagan kerakli tarixiy ma'lumotlar hali oldinda.